2026 qishki animelar. So'nggi yo'lga kuzatuvchi Frieren 2-fasl. Boqiylikning qanday kamchiligi bo'lishi mumkin? Axir boqiy yashash har kimning orzusi, lekin do'stlarining o'limini o'z ko'zi bilan ko'rgan, deyarli boqiy yashaydigan Frieren boqiylikning ushbu kamchiligini juda og'riqli tarzda anglab yetdi va ular bilan ko'proq vaqt o'tkazmaganidan, ular haqida ko'proq bilib olishga harakat qilmaganidan afsuslandi. Lekin hayot davom etadi. Animening 2-faslida ham Frieren odamlarning qalblari haqida ko'proq bilish uchun sayohatini davom ettiradi va bu sayohatda unga uning shogirdi Fern va yosh jangchi Stark hamroh bo'ladi. Jahannam jannati 2-fasl. Gabimaru o'limga mahkum etilgan ninja bo'lib, o'z rafiqasini yana ko'rish uchun faqat bitta imkoniyati bor. U buning uchun g'ayritabiiy oroldan boqiylik eliksirini topib, Syogunga topshirish kerak. Uni bu yo'lda o'z kabi mahkumlar va ko'ringan barcha narsani yo'q qilishga tayyor turgan dahshatli mahluqlar kutib turibdi. Lekin u rafiqasini yana ko'rish uchun bularni barchasini yengishga tayyor. 2-faslda u bu yo'lda nimalarga tayyor va nimalarga qodir ekanligini tomosha qilishimiz mumkin. Sehrgarlar jangi 3-fasl. Gojo muhrlangan, Geto'ning rejasi mukammal davom etmoqda. Yuta esa Yujini o'ldirish niyatida. Choso Yujini akasi ekanligini da'vo qilmoqda. Nobara tirikmi? Megumiga nima bo'ldi? Gumbaz ostida nimalar bo'lyapti o'zi? Barcha savollarimizga 3-faslda javob olishimiz mumkin. Yulduz bolalari 3-fasl. Hikoya yangi bosqichga o'tdi. Papinikka chiqqaniga yarim yil bo'ldi. Memchoning sa'y-harakatlari tufayli Bikomachi katta shuhrat ostonasida turibdi. Akva shaxs sifatida o'sib borayotgan bo'lsa, Akane mahoratli aktrisaga aylanish yo'lida oldinga intilmoqda. Bu orada esa Kana o'zini quvnoqligini yo'qotdi. Nihoyat Ayva Goroning o'limi ortidagi haqiqatni ochiqlamoqchi bo'lgan Ruby san'at zinapoyasida yuqoriga ko'tarilar ekan, yolg'onni o'z quroliga aylantiradi. Xullas, 3-fasl bizni zeriktirmasligi aniq. Olovli o't o'chiruvchilar guruhi 3-fasl 2-bo'lim. Benimaru Shimonning do'zaxiy mashg'ulotlardan qaytgan Shinra va Artur, kapitan Akitaru oq liboslilar ta'sirida harbiy politsiya tomonidan hibsga olinganini bilib olishdi. Bundan tashqari oq liboslilar a'zosi Haumeya Adolla Barskega bo'lgan 8 ustundan biri Tokio imperiyasi rahbariyatining miyasini muvaffaqiyatli yuvdi va o't o'chiruvchilar tashkilotining yuragiga singib ketdi. Natijada Shinra va kompaniyaning qolgan 8-otryadi a'zolari o'z kapitanini qutqarish va oxir-oqibat Tokioni ozod qilish uchun qutqaruv missiyasini boshlagandan so'ng isyonchilar deb e'lon qilindi. 3-faslning 2-bo'limida bizni yanada issiq janglar va doimgidek birozgina fan servis kutayotgani aniq. Taqdir, g'alati soxtalik. Amerika Qo'shma Shtatlari sehrgarlar uyushmasi yashirincha muqaddas Grailni chaqirish marosimi bo'yicha tadqiqot olib bordi. 70 yil o'tgach ular harakat qilishga qaror qilishdi. Las Vegas shimolida joylashgan sokin Amerika shaharchasi Snowfieldni marosim o'tkaziladigan joy sifatida tanlab, amerikaliklar yangi muqaddas Grail urushini boshladi va uni baxtsiz tasodif tufayli Fuyukidagi 3-muqaddas Grail urushidan nusxa ko'chirishdi. To'laqonli muqaddas Grail urushi bo'lmagani uchun Amerika Grail urushi ba'zi o'zgarishlarga duch keldi. Jumladan Saber sinfidagi xizmatkorning yo'qligi va afsona hamda afsonaviy qahramonlar bo'lmagan gibrid xizmatkorlarni chaqirish qobiliyati bu urushda qahramon tushunchasini noaniq qildi. Iblislar shahri maxsus otryadining quli 2-fasl. Kyoka boshchiligidagi 7-bo'lim Tenka va uning 6-bo'limi bilan birgalikda Yukining opasini changaldan qutqarishga muvaffaq bo'lishdi. Lekin bu hali hammasi emas. Bu orada ular dahshatli haqiqatga duch kelishdi. Iblislarga qarshi kurashish korpusi o'z xohishiga qarshi iblisga aylanib qolganlardan biri bo'lgan Yukining opasiga yordam berishdan bosh tortibgina qolmay, balki ulardan tajriba quyonlari sifatida foydalanishgani ayon bo'ldi. Bu qarashni o'zgartirish uchun Kyoka korpusining generali bo'lishga va'da berdi. 2-faslda Yuki opasini qutqarish uchun harakatlarga guvoh bo'lamiz. Lekin animeda uyatsiz sahnalar bor. Shuning uchun balog'atga yetmaganlarga tavsiya qilinmaydi. Qahramonlikka mahkum etilgan 9004-qahramon bo'limining qamoqxona yozuvlari. Qahramon bu dunyodagi eng og'ir jazo. Og'ir jinoyatlarda ayblanganlar qahramon bo'lishga hukm qilinadi va iblis lordlarga qarshi urushda harbiy xizmatga kirishga majbur qilinadi. Bu mahkumlarga hatto o'lishga ham ruxsat berilmaydi. Agar o'lsa ham ertasiga jang qilish uchun yana tirilishadi. Qahramon Xilo Forbas, muqaddas ritsarlar ordenining sobiq rahbari, oldingi saflarda jang qilayotgan ayanchlar jazo qismini boshqaradi. Aynan shunday og'ir sharoitlarda u dunyodagi eng kuchli qurollardan biri bo'lgan Teorita bilan uchrashadi. Omon qolish va unga zulm qilganlardan o'ch olish uchun u Mabuda bilan shartnoma tuzadi va urush hamda fitna girdobiga tushadi.
Mening qahramonlik akademiyam qonundan tashqari 2-fasl. Koichi qahramon bo'lishga intilib o'sdi, lekin uni yerga bog'lab turadigan sirpanish kabi o'rtamiyona g'ayrioddiy kuch bilan u tez orada professional qahramonlarni faqat pastdan tomosha qilish mumkin degan xulosaga keldi. Shunga qaramay, Koichi yo'qolgan narsalarni qaytarish va qariyalarni ko'chadan o'tishga yordam berish kabi narsalar uchun o'z kuchidan foydalanadi. Biroq Koichining uyatchan hayoti uni vigilante yoki noqonuniy qahramon Kastet janjaldan qutqarib qolgach, notinch hayotga aylandi. Koichida qahramon salohiyatini ko'rib, Kastet foydalanuvchini mantiqiyligini hisobga g'ayrioddiy kuchni kuchaytiradigan trigger deb nomlangan xavfli dori manbasini topishda yordam so'raydi. 2-faslda esa Koichining qiziqarli va noqonuniy sarguzashtlari davom etadi. Trigger yulduzlarga ko'z tikib, butun bir shaharni vayronaga aylantirgan va butun dunyoni larzaga solgan yo'qotilgan iyul voqeasidan 2,5 yil o'tdi. Kimsasiz hudud sahro sayyorasida hech qachon o'ldirmaslikka qasam ichgan o'qotar va Stampede insoniyatni butunlay yo'q qilishga intilayotgan akasi million pichoqlar bilan so'nggi to'qnashuvga duch keldi. Ularning taqdiri to'qnash kelganda insoniyatning ham sayyoramizning ham kelajagini belgilab beruvchi jang boshlanadi. Oltin Kamuy 5-fasl. 1900-yillarning boshlarida Rus-Yapon urushida o'limga qarshi harakatlari uchun o'lmas Sugimoto laqabini olgan sobiq askar Saichi Sugimoto tinmasdan oltin izlaydi. U buni jangda o'lgan do'stining oilasini, ayniqsa ko'rishi yomonlashgani uchun xorijda davolanishga muhtoj bo'lgan bevasini boqish uchun qiladi. Bir kuni mast bir odam Sugimotoga bir guruh aynuni o'ldirib, bir dunyo oltinni o'g'irlagan odam haqida ertakni aytib beradi. Politsiya tomonidan hibsga olinishidan oldin oltinni Hokkaydoni biror bir joyga yashirgan. Uni joylashuv haqidagi yagona ma'lumot jinoyatchi kameradoshlarning jasadlariga xazina ulushi evaziga tatuirovka qilingan kodli xaritadir. Sugimoto aynan shunday tatuirovkani ko'rmaguncha ertak haqida ko'p o'ylamaydi. Ammo u hayratda turganda Grizzly ayiq uni o'ldirmoqchi bo'ldi. Uni Asirpa ismli yosh aynu qiz qutqaradi. Uni otasi o'ldirilgan aynulardan biri edi. Asirpaning ovchilik mahorati va Sugimotoning omon qolish instinktlari bilan juftlik kuchlarini birlashtirishga va yashiringan xazinani topishga rozi bo'lishadi. Biri o'z xalqiga tegishli bo'lgan narsalarni qaytarib olish uchun, ikkinchisi esa do'stini o'lim oldi orzusini bajarish uchun. 5-fasl animening yakuni hisoblanadi. Sen va men mutlaq qarama-qarshimiz. Yuqori maktab o'quvchisi ochiq va quvnoq qiz Miyu Suzuki yonida jim va kamgap Yusuke Tani o'tiradi. Ularning o'zaro munosabatlari Suzukining tasodifiy savollari va Tanining qisqa javoblari bilan cheklangan. Shunga qaramay, bu oddiy so'zlar ostida sevgi tuyg'ulari jimgina gullaydi. Suzuki Tanining aslida hammani birdek hurmat qiladigan to'g'ri bola ekanligini ko'radi. Tanidan farqli o'laroq u boshqalarni nima deb o'ylashiga haddan tashqari qayg'urib, o'z sevgisini sir saqlashni istaydi. Biroq kichik tushunmovchilik Suzukini o'z sevgisini tan olishiga olib keladi va Tani ham xuddi shunday his qilishini bilib oladi. Hayajondagi bu yosh juftlik do'stlik va sevgini ajoyib sayohatiga otlandi. Medalist 2-fasl. O'z orzusini sevadigan odam uchun faqat medallar muhim emas, balki xuddi shunday orzu ortidan yugurayotganlarga yordam berish ham odamga xuddi shunday zavq berishi mumkin. Bu fikr o'z orzusi uchun juda kech ekanligini tushunib yetgan Sukasa o'z mahoratini ko'rsatishga uyaladigan yosh qiz Inorini ko'rganda keldi. Va Sukasa bu qizga figurali uchish bo'yicha murabbiy bo'lishga qaror qildi. Medallar yo'ldagi ushbu shogird murabbiy sarguzashtlari davom etadi. Tungi go'zal oy. Yoi Takiguchi o'zining o'g'il bolalarcha jozibali ko'rinishi va beparvoligi tufayli maktabning shahzodasi nomini oladi. Biroq o'ziga qaratilayotgan e'tiborga befarq bo'lishni tanlaydi va maktabning boshqa shahzodasi Kohaku Ichimura uni hayotiga tiqilib, uni go'zal deb ataguniga qadar kunlarini odatdagidek o'tkazadi. Kohaku shahzodaga o'xshamaydi, u o'ylamasdan harakat qiladi va xohlaganini qiladi. Ammo u qizga iltifot aytganda Yoi asabiylashadi. U uni qiz deb tan olgan birinchi o'g'il bola va qiz uni o'zidan uzoqlashtirishga urinishlari befoyda bo'lib chiqadi. Yoi o'ziga bu jiddiy narsa emasligini aytib tursa-da, Kohakuning yurakidagi hayajonni butunlay e'tiborsiz qoldira olmaydi. MF Ghost 3-fasl. 2020-yillarda elektr transport vositalari kundalik hayotda ustunlik qilganligi sababli an'anaviy yonish dvigatelli avtomobillarga bo'lgan qiziqish MFG deb nomlanuvchi motosport seriyasi orqali saqlanib qoladi. Onlayn 30 million tomoshabinga ega bo'lgan bu sportda yuzlab shuhratparast haydovchilar, shu jumladan ilohiy 15lik, yetakchi 15 poygacha 100 million yen bosh mukofot uchun shiddatli kurashmoqda. Yuqoriga intilayotgan bu shaxslar orasida 19 yoshli Kanata Rivington ham bor. U bu turnirga shunchaki uni tashlab ketgan otasini topish imkoniyati sifatida qaraydi. 3-faslda ham u maqsad yo'lda ildam intilishda davom etadi. Qiynoq vaqti bo'ldi, Malika
2 fasl. Imperator armiyasining 3-legioni qo'mondoni sifatida Qirollik imperiyasining malikasi insoniyatni iblislar legioniga qarshi son sanoqsiz g'alabalarga olib keldi. Biroq u endi dushman tomonidan qo'lga olindi va o'zining yagona hamroh sifatida aqlli qilichi X bilan zindonga qamaldi. O'zini qirollik maqomi tufayli malika iblislar legioni hukmronlikka erishishiga yordam beradigan bebaho sirlarni biladi. Ularga kerakli barcha ma'lumotlarni oshkor qilish uchun iblislar malikani qiynoqlarning eng jirkanch shakllarga duchor qilishdan tortinishmaydi. Ya'ni uni mazali taomlar, doimiy do'stlik, yoqimli hayvonlar va tasavvur qilish mumkin bo'lgan eng yoqimli tajribalar bilan vasvasaga solishadi. Yarim tunga yurak motivi. Yamabuki Arisu yuqori maktabning 2-kurs o'quvchisi uni yuzi yoki ismini bilmasdan sobiq Apollon radio efir boshlovchisini qidirmoqda. Biroq bir kuni u Apollon o'z maktabdagi radio eshittirish klubi a'zolari orasida yashiringanini bilib oladi. U yerda 4 ta go'zallar o'z ovozlari bilan bog'liq ish topishni orzu qiladilar. Ammo ulardan qaysi biri Apollon? Hozir qaystam Konoshita Utagi yuqori maktab o'quvchisi bo'lib, o'sib borayotgan Face guruhining muxlisi, ayniqsa shahvoniy va yovvoyi guruh yetakchisi Fukuhara Tamonni yarim kunlik farrosh bo'lib ishlayotganda Utagi kasal hamkasbini o'rniga ishlab turadi va Tamonning uyda ekanligini tushunadi. Uni orzusi ushaldi. Endi u Tamon bilan shaxsan tanishishi mumkin, ammo Tamon haqiqiy hayotda u kutgandek emas edi. Turli mamlakatlar kundaligi. 35 yoshli yozuvchi Makio Kodai har doim uni boshqacha bo'lganligi uchun haqorat qilgan opasi Minori bilan hech qachon yaxshi munosabatda bo'lmagan. Shu sababli Makio Minori va uning eri avtohalokatda vafot etgani haqida xabarni eshitib, qayg'uga tushmaydi. Ammo Makiodan ularning jasadlarini tasdiqlashni so'rashganda, u ko'p yillar davomida ko'rmagan 15 yoshli jiyani Asa Takumi bilan uchrashadi. U ota-onasining o'limini qabul qilish uchun kurashayotgani Asani bu murakkab his-tuyg'ular asosli ekanligiga ishontiradi va o'smirga yo'qotish qutulish uchun kundalik yozishni boshlashni taklif qiladi. Boshqa qarindoshlari Asani qabul qilmoqchi emasligini bilib, Makio tajribasi yo'qligiga qaramay, uni vasiysi bo'lishga qaror qiladi. Noaniqlik bilan to'la dunyoda yozuvchi va o'smir o'zlarini topib, bir-birlari bilan yashashni o'rganishlari kerak. Erisning muqaddas Grail. Vikontning qizi Konstansiya Grail faqat o'zini halolligi bilan maqtana oladi. Scarlett Castiel esa 10 yil avval qatlga hukm qilingan mashhur yovuz ayol edi. Oddiy sharoitda bu ikki qiz hech qachon uchrashmasdi, ammo ular tasodifan o'lim bilan yakunlanishi kerak bo'lgan balda to'qnashib qolishdi. Shu tariqa tugashi kerak bo'lgan hikoya kutilmaganda yangi boshlanish oldi. Dastlab ularni faqat o'zaro yoqimlilik va qiziqish bog'lab turgan bo'lsa, ko'p o'tmay ular chinakam hamkorlarga aylandi. Endi ular birgalikda o'tmishda yashirinib qolgan va hozirgi voqealar ham ta'sir ko'rsatayotgan sirli fitnani fosh qilish uchun harakat qila boshlashdi. Darwin voqeasi. Hayvonlarni ozod qilish ittifoqi deb nomlanuvchi tashkilot tadqiqot institutiga hujum qilib, homilador shimpanzeni qutqardi. U Charlie ismli odam shimpanze, yarim odam, yarim shimpanzeni dunyoga keltirdi. Olimlar oilasida 15 yil yashagandan so'ng Charlie yuqori maktabga o'qishga kiradi. U yerda u xulq-atvorini boshqalarni noto'g'ri tushunadigan Lucy ismli yaxshi o'qiydigan qizni uchratadi. Shu vaqtda Hokining pozitsiyasi tobora keskinlashadi va endi ular Charlie'ni o'zlarini terroristik fitnalarga tortish uchun kelishadi. Ko'rinmas odam va oddiy qiz bu ikkisi yaqinda er va xotin bo'lishadi. Yako shirin inson qiz detektiv agentlikda ishlaydi. Ofis egasi Tonomi aqlli va mehribon ko'rinmas odam. Ko'rinmas odamning qobiliyatlari detektiv uchun juda mos keladi. Biroq ko'z ojiz Yako Tonomini u g'oyib bo'lgan taqdirda ham uni qayerdaligini sirli tarzda aniqlay oladi. Ko'rinmaydigan va ko'rmaydigan ikki kishi bir-biriga o'ziga xosliklar bilan tortiladi. Insonlar va noinsoniylar birlashib birga o'sadigan 100% shaffof sevgi komediyasi. Stol ustidagi ovqat uchun hayot-mamot o'yinlari. Yuki uyg'onib, o'zini notanish binoda xizmatkor kiyimida va hashamatli karavotda yotganini ko'radi. Ko'p o'tmay o'zi bilan bir xil kiyingan yana 5 ta qizni topadi. Bu arvohlar uyi va ular omon qolishining yagona yo'li o't ochuvchi qurollar, arralar, qulflangan xonalar va qurollar bilan to'la tuzoqli hayot-mamot o'yinlari. U yerdagi hamma bu dahshatli vaziyatdan umidsizlikka tushdi. Faqat Yukidan tashqari. Axir bu 17 yoshdagi karyerasi. Buni g'alati deb o'ylaysizlarmi? U ham shunday deb o'ylaydi. Ammo ba'zi odamlar shunday hayot-mamot o'yinlarini o'ynab tirikchilik qilishadi.
Qahramonlar guruhidan haydalgan o'z ishining ustasi. Bir paytlar mohir qilichboz bo'lgan Orn qahramonlar guruhidagi muhim bo'shliqni to'ldirish uchun sehrgar roliga moslashgan edi. Biroq kunlarning birida guruh yetakchisi uni mahorat kamligini aytib, uni to'satdan haydaydi. O'zini sobiq quroldoshlari tomonidan zaif va hech narsaga yaramaydigan deb nom olgan Orn hech ikkilanmasdan haydab yuboriladi. U yangidan boshlashga qaror qilib, bu safar o'zining asl ishi bo'lgan qilichboz sifatida sarguzashtlarga qaytadi. Qahramonlar guruhidagi tajribasi, bilimi va son sanoqsiz shaxsiy afsunlari uni boshqa hech kimga o'xshamaydigan jangchiga aylantiradi. Endi noan'anaviy ko'nikmalar to'plami bilan qurollangan Orn o'zini haqiqiy kuchini dunyoga isbotlaydigan o'z yo'lidan odimlashga tayyor. Qahramonlar guruhida yoqimtoy qiz bor edi. Shuning uchun men unga sevgi izhor qildim. Yoki yo'l transport hodisasida vafot etdi va xayoliy dunyoda qayta tug'ildi. Biroq u afsonalardagi qahramon emas, balki kuchli iblis edi. Iblis lordi bo'lishni istamagan holda u iblis lordining qalasida oddiy past darajadagi qo'riqchi o'rnini egallaydi. Bir kuni qahramonning guruhi hujumga keladi va u injiqlik bilan butun qahramon guruhini yengadi. Qahramon guruhini davolab, ularni shaharga qaytarishga tayyorgarlik ko'rayotganda, u ayol ruhoniyni ko'radi va bir qarashda sevib qoladi. Qo'shni davlat shahzodasi yovuz ayolni yaxshi ko'radi. O'zing yaxshi ko'rgan Otome o'yinida qayta tug'ilishdan ortiq baxt bormi? Ko'pchilik yo'q deb javob berishi aniq. Lekin bosh qahramonning eng yomon dushmani yutkazishi aniq bo'lgan yovuz qayliq sifatida qayta tug'ilsangiz-chi? Bu safar shunday bo'ldi. Bitiruv marosimida Harnays Tiara Rose'ni da'vo qilingan jinoyatlar uchun qoralaydi. Unashtiruvni buzadi va bosh qahramon Akarini o'zining yangi qaylig'i deb e'lon qiladi. Tiara Rose begunoh bo'lishidan qat'iy nazar, u uni qirollikdan haydab chiqaradi. Ammo uning hukmi ijro etilishidan oldin sirli shaxs paydo bo'ladi. Aqua State Marine Forest qudratli qo'shni davlatning shahzodasi anchadan beri Tiara Rose'ga nisbatan his-tuyg'ularga ega bo'lgan va shu fursatdan foydalanib, unga uylanish niyatini e'lon qiladi. Boshqa qirollik shahzodasi tomonidan sevilgan yovuz ayolni uning baxtli yakuni yo'lda nima kutmoqda? Do'zax rejimi hardkor o'yinchi axlat muvozanatdagi sozlamalar bilan o'zga dunyoda hukmronlik qiladi. Kenichi sevib o'ynagan onlayn o'yini o'z serverlarini yopib qo'ygani uchun uni o'rniga yangi o'yin qidiradi, lekin u topgan hamma narsa juda oson. U yoqtiradigan o'yin turi o'yinchilarni unga minglab soat sarflashga majbur qiladigan jazo turi. Lekin endi u mavjud emas. Kenichi hech qachon tugamaydigan o'yin deyilgan, misli ko'rilmagan salohiyatga ega, misli ko'rilmagan va'dalar beruvchi o'yinga duch keladi. Hech ikkilanmasdan u do'zax rejimi qiyinligini tanlaydi va u to'satdan o'zga dunyoda serv sifatida qayta tug'ilganini biladi. Endi Alien ismi bilan u o'zini sirli chaqiruvchi sinfini sirlarini ochish kerak. Ko'rsatmalar, o'yin qo'llanmalari yoki onlayn forumlarsiz o'zining yangi dunyosining eng chuqur cho'qqisiga yo'l olishni uddalaydimi? Buni birga tomosha qilamiz. Chanqagano Izumi Sanoni balandlikka sakrash musobaqasida ko'rgandan so'ng Mizuki Ashiya uni butunlay sevib qoldi. Hatto AQShdan Yaponiyaga ko'chib o'tdi va u bilan bir institutga o'qishga kirdi. Biroq Sano o'qiydigan akademiya faqat o'g'il bolalar uchun. O'zining yorqin fe'l-atvori tufayli Mizuki shubha tug'dirmasdan tezda o'z sinfi bilan do'stlashadi. Ajablanarlisi shundaki, u nafaqat Sanoning sinfdoshi, balki uni xonadoshi ham bo'ladi. Endi u Sano bilan juda yaqin bo'lsa-da, u Sano balandlikka sakrashni tashlaganini va noma'lum sabablarga ko'ra sport bilan shug'ullanishni bas qilganini bilib oladi. Bundan ko'ngli tushgan Mizuki Sanoni yana sport bilan shug'ullanishga undamoqchi. Kamtar zodagonning ta'tili. Lizer sirli ravishda o'zinikiga g'alati o'xshashliklarga ega bo'lgan, ammo aslida u bo'lmagan shaharni ko'rgach, u kutilmagan haqiqatni tezda qabul qildi. Bu butunlay boshqa dunyo. Shunday bo'lsa-da, xotirjam Lizel vahimaga tushadigan odam emas. U shu zahotiyoq bu g'alati joy haqida ko'proq ma'lumot olishga kirishadi va unga yordam berish uchun Gil ismli tajribali sarguzashtchini o'ziga gid va himoyachi sifatida yollaydi. U uyga yo'l topa olmaguncha, Lizel buni gildiyaning bir qismi sifatida sarguzashtli hayotning yangi yo'lini kashf qilish uchun ajoyib imkoniyat deb hisoblaydi. Oxir oqibat uyga qaytishiga ishonchi komil. Hozircha esa o'zga dunyo ta'tildan zavqlanishi mumkin. Zodagon sifatida qayta tug'ilish, baraka bilan tug'ilganman. Shuning uchun eng katta kuchga ega bo'laman. Noa dunyodagi eng kuchli 6 yoshli bola, imperatorning 13-shahzodasi bo'lishdek baxtli mavqega ega. Cheksiz darajali o'z qo'l ostidagilarning qobiliyatlarini o'ziga qo'shish imkonini beradigan aldash qobiliyati bilan tug'ilgan va shuning uchun ham u tengsizdir. Zodagon oilada qayta tug'ilgan Noa ajoyib ta'lim va mo'l-ko'l resurslar bilan boyitilgan muhitini iste'dodlarini gullashiga imkon beradi. Biroq aristokratik jamiyatning jozibali jabhasi ortida fitna va hokimiyat uchun kurash dunyosi yashiringan. O'lik akkaunt texnologiya va insoniyat rivojlanishi bilan arvohlar ham rivojlanib, endi elektron formatga o'tdi. Ekzorsistlarning zamonaviy jangini birgalikda tomosha qilamiz. Korporativ qulning o'zga dunyodagi yangi ishi.
29 yoshli korporativ qul Seichiro Kondo to'satdan yer ochilib ayolni yutib yuborganiga guvoh bo'ladi. Uni qutqarish uchun qilgan harakati ikkalasini ham o'zga dunyoga tushib qolishi bilan tugaydi. Tez orada u bu dunyodagi odamlar qirollikni vabodan qutqarish uchun avliyoni chaqirishganini bilib oladi. Kondoni chalkashlikka tortganligi uchun kompensatsiya sifatida qirollik unga farovon hayotni ta'minlashga va uning istalgan istaklarini bajarishga ishontiradi. Lekin hammani hayron qoldirib, Kondo ish so'raydi. Champignon jodugari. Zaharli qo'ziqorinlarga boy qora o'rmonning tubida Luna ismli jodugar yolg'iz yashaydi. Zaharli teri va yetarlicha yaqin bo'lsa odamni o'ldiradigan nafas bilan u odamlardan ajralib turishga majbur bo'ladi. Shunday bo'lsa ham Luna dori yetkazib berish va o'qish uchun yangi kitoblar sotib olish uchun yaqin atrofdagi shaharga tashrif buyuradi. Luna hech qachon shahar aholisiga yomonlik qilmaganiga qaramay, ko'pchilik u bilan muloqot qilishdan qo'rqishadi. Chunki u oq jodugarlar tomonidan boshqariladigan qirollikdagi qora jodugardir. Odamlar uning dori-darmonlarini qabul qilish va bir-birlari bilan bemalol suhbatlashishlarini faqat uzoqdan kuzatib turishi mumkin bo'lgan Luna, hatto bu o'zini xavf ostiga qo'yishini anglatsa ham, ularni hayotiga jalb qilinadi. Kaya qo'rqinchli emas. Kaya bolalar bog'chasida tartibsizliklar bilan mashhur, ammo unga qarashga tayinlangan Chi xonim tez orada Kayaning yashirin qobiliyatlarini kashf etadi. Bolalar bog'chasidagi dahshatli sarguzashtlarga tayyor bo'ling. Qora oy, qon qurbongohi. Suha yoshligidanoq vampir bilan adashtirmasliklari uchun o'zini g'ayritabiiy qobiliyatlarini yashirib yurgan. Vampirlikda va bolalikdagi do'stini o'limida ayblangan Suha vampirlar va bo'rilar kabi g'ayritabiiy mavjudotlar kira olmaydigan Deselis akademiyasiga o'qishga kiradi. Akademiyada Suha sirni ochganga qaramay Heli bilan do'stlashadi. Heli Suhani turli xil kuchlarga ega bo'lgan o'zining yaqin do'stlari Jan, Jino, Shion, Jaka, Noan va Solon bilan tanishtiradi. Ammo ularning aloqasi bundan ham chuqurroqdek tuyuladi. Vampirning ishi deb aytilgan yaqinda sodir bo'lgan qotillik ostida Heli va uning do'stlarini notinch tarixi asta-sekin ochiladi. 7 yigit Suhani g'ayritabiiy dunyodan himoya qilishga urinayotganda u muqarrar ravishda vampirlar va bo'rilar o'rtasidagi ko'p asrlik raqobatga aralashib qoladi. Taranglik kuchaygan sari Suha o'zini eng yomon ko'radigan mavjudotlarga har qachongidan ham yaqinroq bo'lishi mumkinligini tushunadi. Senga o'xshagan odam Iblis lordini mag'lub eta oladi deb o'ylaysanmi? Yo'q, bu savol emas, balki animening nomi. Flum Apricot hech qachon qahramon bo'lish kerak emas edi. Butunlay nol statistika va u hatto foydalana olmaydigan kuchga qaramay, u qandaydir tarzda qahramonlar guruhiga kiritiladi. Ammo guruhning donishmandi Jan Integi befoyda qizni o'lik vazn ekanligiga qaror qilib, buni qullikka sotishga qaror qilganda, Flumning hayoti tugadi deb o'ylaydi. Xo'jayinning o'yin kulgulari uchun hayvonlarga yem bo'lish uchun tashlangan Flum la'natlangan qurolga qo'l cho'zib, umidsiz tanlov qiladi va uning ichida nimadir Bu bir ayolning hayotini tiklash uchun qonga botgan sarguzashtlar haqida dahshatli hikoya. Sehrgar Kunon ko'ra oladi. Tug'makor Kunon o'zi uchun yangi ko'zlar yaratish uchun suv sehrdan foydalangan birinchi odam bo'lishni maqsad qiladi. 5 oylik o'qishdan so'ng u ustozini ortda qoldiradi va o'z iste'dodini oshirishda davom etadi. Uning sehri nafaqat rangni his qilishga yordam beradi, balki u qulay narsalarni yasashda va hatto butun mushukni sehrlashda ham foydalanishi mumkin. Uning mahorati va zukkoligi haqida so'z tez orada sudga yetib boradi va uni mamlakatdagi eng qudratli sehrgarning shogird sifatida qabul qilishadi. Ammo u yakuniy maqsadiga erisha oladimi? Optimistik lord tomonidan hududni oson himoya qilish. Ishlab chiqarish sehri nomsiz qishloqni eng kuchli mustahkam shaharga aylantiradi. Qudratli zodagonning 4-o'g'li Van 2 yoshga to'lganda o'zini Yaponiyada maoshli ish bilan shug'ullangan hayotini eslaydi. Yosh tanasida kattalar miyasiga ega bo'lgan holda u 8 yoshga to'lganda ishlab chiqarish sehri mahoratini namoyish etgunga qadar wunderkind deb hisoblanadi. Hujumkor sehrni yaxshi ko'radigan oilada bu hunarmandchilik mahorati jangda foydasiz deb hisoblanadi va Van sharmanda bo'lgan kichik bir shaharchani nazorat qilish uchun haydab yuboriladi. Faqatgina shaxsiy xizmatkori o'tgan hayotining xotiralari va befoyda sehr bilan Van bu kichik qishloqni va o'zini hayotini yaxshilay oladimi? Nima bo'lganda ham men seni sevaman. 2-fasl. Nima ham derdik, teskari haram. Ishtiyoqli manga rassomi Mizuho Nishini o'zin 4 ta bolalikdagi do'stlari Kizuki Hazawa, Shugo Hoshikawa, Shin Kashiwagi va Airu Izumi bilan birga o'sdi. Ammo Mizuhoning 17 yoshda tug'ilgan kunida Kizuki to'satdan unga sevgi izhor qiladi. Ishqiy munosabatlarda hech qanday tajribaga ega bo'lmagan Mizuho buni osonlikcha rad etadi. Lekin Kizukining sevgisi haqiqiy va u qizni qalbini zabt etish niyatida. Kizuki endi o'z tuyg'ularini yashirmaydi va Mizuho ikkilanib, ularni
potensial munosabatlari butun do'stlar guruhiga olib kelishi mumkin bo'lgan oqibatlardan xavotirda. Mizuho bu bilan shug'ullanar ekan. Qolgan 3 yigit ham uni sevib qolganini sezadi. Endi u o'zining yaqin do'stlari bilan orani buzmasdan his-tuyg'ularini tartibga solish yo'lini topish kerak. Bolalikdagi do'stlar o'rtasida romkom bo'lishi mumkin emas. Yuqori maktab o'quvchisi Eyuning muammosi bor. Uning ikki bolalikdagi do'stlari Shio va Akari juda yoqimli bo'lib ulg'aygan. Garchi ular bu haqida ko'p o'ylamasalar ham, u ularni boshqa ko'z bilan ko'ra olmaydi. Agar ular uning his-tuyg'ularini qanday o'zgarganini tushunishsa, sharmanda bo'lishi aniq. Biroq Eyu, Shio va Akari ham xuddi shunday his-tuyg'ularga ega bo'lishlari mumkinligini bilmaydi. Undagi barcha qahramonlar bolalikdagi do'stlar bo'lgan sekin-asta yonayotgan sevgi burchagi. Bu chidab bo'lmas darajada asabiylashtiradi. Buni men uchun yuvib bera olasizmi? Yoqimli bosh qahramon va jozibali san'at bilan dengiz bo'yidagi bu hayotiy hikoya zamonaviy dunyoning tartibsizliklaridan osoyishtalikni taklif qiladi. 2 yil davomida Wakana Kinme dengiz bo'yidagi Atami kurort shahrida kir yuvish xizmati bilan shug'ullanadi va u yerda mahalliy aholi bilan do'stlashib, issiq buloqlarga tashrif buyurib, to'laqonli hayot kechiradi. Wakana o'zining o'tmishi haqida hech qanday ma'lumotga ega bo'lmasa-da, uning kir yuvish xizmatlari mijozlarning qimmatbaho buyumlariga singdirilgan xotiralarni himoya qiladi. Arnening voqealar kitobi. Arne Neuntote g'ayritabiiy kuchlarni manipulyatsiya qiladigan vampir detektivdir. Lin Rainway vampirlarni yaxshi ko'radigan zodagonning qizi. Ularning dunyolari hech qachon kesishmasligi kerak edi, lekin ular qonli sirni hal qilish uchun birlashdi. Eng qorong'u tunda Lin yordamga muhtoj bo'lib qoladi va odam bo'lmaganlar yashaydigan sirli Lugenberg shahriga kirib boradi. Linning dunyosi shahardagi eng yomoni deb atalgan vampir Arne bilan uchrashganda keskin o'zgaradi. Bugun tunda esa yangi qotillik ishi yuz berdi. Insoniyat va g'alati narsalar kesishgan dunyoda sodir bo'layotgan g'alati voqealar ortida qanday haqiqat bor? Movi Miburo 2-fasl. Yetim bo'lib o'sgan bo'lsa-da, Nio Chirino asrab olgan buvisini restoranda ofitsiant bo'lib ishlab o'z hayotini shu yerdan topadi. Ammo bu tinchlik uzoq davom etmaydi. Nio va uning singlisi Iroha bola o'g'rilarini hibsga olish uchun Miburo nomli mashhur Ronin guruhining 2 a'zosi Toshizo Hijikata va Soji Okita tomonidan o'lja sifatida ishlatiladi. Ish tugagandan so'ng Toshizo Nioga Miburo safiga qo'shilishni va Kyoto aholisini himoya qilishni taklif qiladi. O'zining zaifligidan hafsalasi pir bo'lgan Nio yangi quroldoshlarining qilichbozlik mahoratiga moslashish uchun mashq qiladi. Shunga qaramay uni o'z yoshidagi boshqa Miburo a'zolari Taro Tanaka va Hajime Saito tomonidan qabul qilinishi qiyin kechadi. Ular bilan do'stlashishga qaror qilgan Nio o'zini adolat tuyg'usini kashf qilishi va barcha dushmanlar ustidan g'alaba qozonish uchun yetarlicha kuchli bo'lishi kerak. Do'zaxiy o'qituvchi Nube 2025 2-bo'lim. Domoriyda ruhiy kuchlarning nomutanosibligii kichik shaharni to'liq tartibsizlikka olib kelishi mumkin. Domoriy boshlang'ich maktabi o'quvchilari baxtiga yangi o'qituvchi va ekzorsist Meisuke Nube Nueno yovuz ruhlarning yovuz ishlarini bajarishga yo'l qo'ymaslikka qaror qildi. Shifokor Kyosuke Tamanoning ko'rinishi ostida yashiringan Yokai uni o'quvchilardan biri Hiroshini o'g'irlab ketgandi. Nube shogirdi Kyoko Inaba va uning okkultizm sohasidagi tajribasi yordamida Kyosukening dahshatli rejalarini ochadi. Hiroshini qutqarish uchun shoshilib, Nube o'zini sevimli talabalarini barcha g'ayritabiiy tahdidlardan himoya qilish uchun hech narsadan to'xtamasligini yana bir bor ko'rsatadi. 29 yoshli sarguzashtchining kundalik hayoti. Bu hikoya kumush chegara sarguzashtchisi Shinonome Hajime haqida. U hayotini gildiyaning topshiriqlarini bajarishga bag'ishlagan. Bir kuni maxluqlar go'sht questini tugatib, bu zindonda o'z qiymatidan ko'ra ko'proq muammoga duch kelgan Lili ismli g'alati qizni topadi. Qizni o'limdan qutqarganda qizning hikoyasi unga o'tmishini eslatadi va shuning uchun u qizni o'z qaramog'iga olishga qaror qiladi. Ajdaho tuxumida qayta tug'ilish, men eng kuchli bo'laman. Bizning qahramonimiz yangi dunyoda uyg'onadi, lekin uning yangi hayoti jangovar mahorat yoki sehrli kuchlar, hatto qo'llar va oyoqlar bilan birga kelmaydi. U qo'rqinchli, och hayvonlar bilan o'ralgan notanish o'rmonda nochor tuxum bo'lib qayta tug'ildi. Ammo tuxum bir kun kelib ochiladi va bu kamtarin boshlanish ajoyib narsaga olib kelishi mumkin. U eng kuchli ajdaho bo'lish uchun qo'lidan kelganini qiladi va uning yo'lida hech qanday mayda qobiq to'sqinlik qilmaydi. Yarim kunlik qiynoq ishchilarining kundalik hayoti. Bo'ldirish va qiynoqlar qonuniylashtirilgan dunyo. Qiynoqlar shirkatida yarim kunlik ishchi Sero o'zini katta hamkasbi Siyu bilan har kuni odamlarni qiynashdan zavqlanadi. Yangi ishchilar Mike va Hyu qo'shilishi bilan qiziqarli qiynoqlar hayoti davom etmoqda. Uy, qulay ish joyli va dahshatli qiynoqlar o'rtasidagi tafovut ko'plab bunga qiziquvchilarni jalb qilishi aniq. Jasurning axlati.
21-asrning o'rtalariga kelib, Tokioning jinoyat olimi iblis lordlari, jinoyatchilar boshliqlari tomonidan boshqariladi. Ular yetirni kuchaytirish operatsiyasidan o'tib, o'zlariga dahshatli super kuchlar olishgan. Ularni yengishi mumkin bo'lgan yagona odamlar. Bu E3 preparati yordamida o'zlarining efir kuchlarini kuchaytirgan qahramonlar, mukofotlovchilari. Ishni bir qismi sifatida qonuniylashtirilgan o'ldirish bilan qahramonlar adolatdan ko'ra ko'proq omon qolish haqida o'ylaydi. O'lim farishtasi sifatida tanilgan Yashiro shunday qahramonlardan biri. Yolg'iz ishlaydigan mustaqil jallod. Yuqori maktab o'quvchisi va o'zini shogird deb e'lon qilgan Jogamine uning hayotiga majburan kirib kelgunga qadar shunday edi. Uni istaksiz ravishda qanoti ostiga olgan Yashiro tez orada halokatli mojarolar girdobiga tushib qoladi. Yarim odamlar sinfidagi mizantrop o'qituvchi. Meni ismim Rey Hitoma. O'tmishdagi jarohatlar tufayli o'zimni mizantrop deb hisoblayman. Tog'dagi yangi o'qituvchilik ishim salqin va yoshartiruvchi muhitni ta'minlaydi deb o'ylaganimda, bu maktab aslida to'laqonli inson bo'lishni xohlaydigan yarim insonlar uchun ekanligi ma'lum bo'ldi. U yerda suv parisi, bo'ri odam, quyon va qush bor. Ularning barchasi endi meni qo'l ostimda. Ularga insoniyat haqida ma'lumot berish meni burchimdir. Va ehtimol bu jarayonda men o'zim ham ba'zi narsalarni o'rganarman. Bu muqobil dunyo yoki qayta tug'ilish hodisasi emas. Bu shunchaki o'ziga xos maktab o'qituvchisi va uning inson bo'lishga intilayotgan shogirdlari haqida hikoya. Iblis lordning qizi juda ham mehribon. Iblis qiroli Ahrimanning muammosi bor. Uning qizi Dou hammani yaxshi ko'radi. Binobarin, Ahriman qizining xulq-atvori sababli bu unga yoqmasligidan xavotirlanib, dunyoga bostirib kirishni to'xtatishga majbur bo'ladi. Qiz do'stlar orttirishni, boshqalarga yordam berishni va barcha mavjudotlarga, shu jumladan dushmanlariga, odamlarga baxt keltirishni yaxshi ko'radi. Ahriman esa Douni so'kish o'rniga uni yaxshi ishlar uchun maqtaydi. Douning ustozi sifatida tayinlangan yordamchisi Jahi yordamida ikkalasi uni mehribon tabiatdan xalos bo'lishga harakat qiladi. Ular iblis qirolining yoqimli va mehribon qizini g'ayri-insoniy, shafqatsiz va yovuz iblisga aylantirishga harakat qilishadi. Olovxo'r qush. Bir vaqtlar Olovxo'r qush nomi bilan tanilgan Matsunaga Gengo Edodagi eng yaxshi o't o'chiruvchi samuray edi. U o't o'chirish brigadasidan iste'foga chiqqanda to'satdan Shinjo klandan xizmat qilish taklifini oladi. Shinjo klanning yong'inga qarshi guruhida pul va xodimlar yo'q edi va atrofdagilar ularni yomon ko'rishardi. Gengo rafiqasi Miyukining daldasi bilan xarob yong'inga qarshi klanni uning raisi sifatida qayta tiklashga qaror qiladi. Gengo va uning do'stlari uni yirtiq to'siqlar, ya'ni Borotobigumi deb masxara qilishlariga qaramay har qanday hayotni saqlab qolish uchun kurashmoqda. Edod esa tulki olovlari deb nomlangan sirli shubhali yong'inlar davom etmoqda. Shuningdek, qishda bizda zamonaviy samuraylar haqidagi original manbali zirh afsonasi Samuray jangchilar 1985-yildagi Kimengumi yuqori maktabi animesining yangilangan versiyasi. Sen hali Gunmani bilmaysan komediyasi. G'alati reinkarnatsiya, qaynog'amni ardoqlash uchun uzoq umr ko'raman. Kanagawa elflari nomli yana bir komediya va kartalar jangi 10-fasli ham bor. Bundan tashqari original tarmoq animelardan musiqa, fantaziya va zamonaviy animatsiyani birlashtirgan holda Yaponiyaning eng qadimgi xalq ertaklarini zamonaviy tus bilan qayta tasavvur qilishimizga undovchi Kosmik malika Kaguya filmi. Baxtsizlikni ko'ruvchi ko'zga ega bo'lgan, lekin odamlarni qutqarishga bo'lgan urinishlari odamlarni undan qo'rqishiga olib keluvchi terror odam. 100 ming yillikka yig'ish Dunhuasining davomi. Yao Xitoy xalq ertaklari Dunhuasining 2-fasli. O'zining komiks kitobiga kirib qolgan odam haqidagi King Dunhuasi. Tubsiz koinotning boshqa tomoni va ajoyib hayvonlarning 5-fasli bor. Ovalardan hozircha Idolmasterdan yangilik bor xolos. Filmlardan bizda Sehrgar qiz Madoka 4-sehrli film Valpurgiston to'ntarilishi. Moviy dengiz ko'z yoshlari nomi ostida shilliq sifatida qayta tug'ilganim animesining 2-filmi. Yuragimdagi xavf-xatar animesining 1 va 2-fasli umumlashtirilgan filmi. Ha aytgancha, u filmda serialga sig'magan kadrlar va 2-fasldan so'ng bo'ladigan voqealar ham bo'lishini va'da qilishgan. Original serialga qo'shilmagan epizodlardan tashkil topgan Qotillar sinfi filmi. Mobil kostyum Gundam Hateway Ninfa Sears'ning sehrnomi ostidagi Gundam filmi. Gintama serialning 139-146 qismlarini qayta ishlangani Gintama 3-filmi. Sug'ur kuni filmining qaysidir ma'noda anime varianti senga kerak bo'lgan yagona narsa o'ldirish. Eski pirotexnika fabrikasida yashovchi 3 yosh haqida yangi tong. Hayoti barbod bo'lgan yosh yigitning o'zini qayta topish haqidagi fantezi, kofir daraxtining qo'riqchisi.
Birining orzusi rassomlik, ikkinchisiniki esa balet bo'lgan 2 yosh qizning Parijda uchrashib orzularga birga harakat qilishlari haqidagi Parij yulduzi gullaydi. O'z telefoniga tom ma'noda qamalib qolgan shuhratparast qizning real dunyoga qaytish uchun qilgan sarguzashtlari haqidagi Labirint yo'l boshlovchisi va Morus Pruchsining o'ziga xos do'sti bilan sarguzashtlari haqidagi Chinmey shaharchasidagi Pupil filmining davomi. Chinmey shaharchasidagi Pupil soat minorasi va'dasi filmlari bor. Maxsus epizodlardan esa o'zga dunyoda darajamni ko'tarib, bu dunyoda ham tengsiz bo'ldim, hayotim qanday o'zgargani haqida hikoya va detektiv Conan animelari bizga bir donadan maxsus epizod berishadi. Yana shunday videolar ko'proq bo'lishini xohlasangiz, kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va kommentariya qoldiring. Sizlar bilan Anibro anime yangiliklari va mikrofon ortida Bad Bro bo'ldi.